3-4 marta o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. O'sha uyga kirib ketayotganini. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q. E, sen shunaqa yuraver, bo'lishi mumkin emas deb. Ering xudodan topadi hali. Ishchisini u yoq bu yoqqa jo'natib, uni xotinini... Bas qil. Bas qil. Voy, ha ishonmasang eringni kuzat. Xohlasang Telegramingga lokatsiya tashlab qo'yaman. Har kuni soat 9 da kirib ketadi. Onasi. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Keyin keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Keyin, keyin dedim. Bolalar qani? Bolalar o'qishga ketishdi. Ha, yaxshi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ha, tinchlik. O'zim shuni. Ovqat suzaymi? Yo'q, ovqat yeyishga o'ldirmayman. Biladigan ishlarim bor, ketishim kerak. Kostyum bor. Namuncha vaqt. Hech bir. Yo'l yo'lakay bir joyga kirib chiqishim kerak. Nima bo'ldi? Yo seni ham olib boraymi? Yo'q endi. O'zim so'ray. Bo'pti. Eshikni yopib olarsan. Shamol bo'lmasa daraxtning uchi qimirlamaydi. Erim menga xiyonat qilyapti. Ana, ko'rdingizmi? Keldi. Mayli. Agar yana biron nima kerak bo'lsa, tortinmasdan menga qo'ng'iroq qilinglar. Shundoq ham sizdan qarzimiz ko'p. Hech narsaga muhtoj bo'lib qolmayapmiz. Omon bo'ling baxtimizga. Umringizdan baraka toping. Yaxshiyam siz borsiz. Bo'pti, mayli. Assalomu alaykum. Siz sen nima qilib yuribsan? Va alaykum assalom. Sizdan so'rash kerak nima qilib yurganingizni. Ha, megajin. Tushunmadim opa. Uzr. Nima uzr, hali meni erimni yo'ldan urib yuribsanmi? Sen noto'g'ri tushunding. Bittada qo'ng'iroq qiladigan ahmoqni topib olibsan-da? O, o'chir ovozingni, noto'g'ri Nega tushunding. o'chiraman? Nega noto'g'ri tushunaman? Ko'rganlarim nima? Uyalmaysizmi? Nima deb? Sizda insof bormi o'zi? Ey! Sizni ishchingizni xotini bilan hali don olish... Ey! Nima deganing bu? Nima yerga olib bu yoqqa? Ko'r! E, kelinoyi, assalomu alaykum. Nima deganing u? Ahmoq xotin! Tovuq miya. Uzr adashim. Uzr. Kelinoyi, siz noto'g'ri tushunibsiz. Yaqinda avariya bo'lgan edim. Ikkita oyog'im ishlamayapti. Mardon akam har kun xabar olib turibdilar. Kelinoyijon, bizni noto'g'ri tushunmang. Mardon akam boshliq bo'lsalar ham juda yaxshi inson. Meni kechiring. Kechiring singlim. Men noto'g'ri tushundim. Dadasi. Mashinani hayda. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Erimning tarsakisi bekorga tushmadi. So'rab surishtirmay noto'g'ri ish qildim. Hamma ayb o'zimda. O'zim